Assalomu alaykum abunachılarımız. Xudo xohlasa, adresini tushuntirib o'tib ketaman qisqacha. Buyog'imiz Xonqa Hazariston Galavarish Urganchga kelgandan oq yo'l yozuvi bor Urganch. Ayamni Urganchda bas ko'tdi, yaqinlashib ko'rsatib. Birinchi svetofordan o'tganlaringizda o'ng qo'lda bo'ladi do'konimiz. Bu yoqdan kelish, shahar ichidan kelish. Urganch shahar ichi, Xiva, Shavot, Qo'shko'pir, Bog'a, na, Gullan. Bu yoqdan kelaverishda, hurmatli obunachilarimiz, 9 oxirida ayladi. Bu yoq Xonqa yo'li, центральный Xonqa yo'li. Xonqa emas, Xonqa yo'li Urganch qaraydi, Urganch shahri bo'ladi. Shu yerda Urganchda так 9 этаж bor, o'ng qo'llasida ikkita benzin заправка bor. Shulardan o'tganlaringizdan keyin unda ishlanmagan svetofor bor, endi ishga tushadi. Bu emas, unda Ashxobodskiy svetoforga aylanadi svetofora. Shu svetofora yetmasdan chap qo'lda bo'ladi. Xudo xohlasa, endi videolarimizni batafsil tushuntirib boramiz. Bo'ldi, birinchi bo'lar. Ha, hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Sizlar kutgan yangiliklar, bilasizlar, biza yangilik bo'lmasa, aynan men yangilik bo'lmasa video chiqarmayman. 2 oylab ham video chiqmadi, sababi yangilik yo'q edi. Endi sizlar kutgan yangiliklar yetib kelgan, shuning uchun video chiqaramiz YouTube sahifamizda, xudo xohlasa. Obuna bo'lib, подписаться bosib, like'dan bosib qo'ysangizlar, kommentariy uchun sizlar bir skuter подарка etib o'tib ketaman, xudo xohlasa. Qachon o'ynaymiz skuterni? Qachon emas? Iyuldami? Sentyabrda, sentyabrmi keyingi oy, avgustmi? Avgustni 1-ida, xudo xohlasa, kommentariyadan skuterni egasini bir skuter beramiz, bir katta sabet, bir kichik sabet. 3 ta подарка qo'yib o'tib ketamiz. Kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Kommentariyada eng ko'p layk indagan yoki bo'lmasa chat aniqlaymiz. Yarim tartibi bor. Ayt, Holda o'tiribmi? Farqi yo'q. Randon orqali aniqlaymizmi? Bo'ldi, randon orqali aniqlaymiz. Kommentariya fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'rab qolamiz, xudo xohlasa. Aynan skuter sizniki bo'lishi mumkin. Bizlar esa videolarimizni boshlaymiz. Hammaga katta rahmat. Xudo xohlasa, videolarni kuzatishda davom etinglar. Zo'r zo'r kadrlarni urib beraman sizga. Подписаться qo'yinglar like bilan. Xo'sh, qizni gapini sindiramiz, bir подписаться bosib qo'yamiz. Orqa yurishlarda aynan. Boladan giyoni mindirasan, orqasida o'tirasan, мороженое ga ketaverasizlar. Esa xudo xohlasa, ganglar, hurmatli obunachilarimiz, ko'p tushma. Sen ikkinmi? Omazatini qaranglar. Orqadan darpasadi, omazatini aytaylik, jihozlangan bo'ladi. Ha, hurmatli obunachilarimiz, texnikamizni xo'jayinimiz bilan ham to'xtalib o'tib ketamiz, xudo xohlasa. 800 500 kilolik, ya'ni bu 800 emas, 500 kilolik 1,20 ga 1 metrlik texnikalarimizni скидка qo'yib beraman. Xohlagan variantlarni 10 million so'mga xarid etib o'tib ketishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, 20-iyulga qadar amal etadi. 10 million so'mdan kelasizda xarid etib ketaverasizlar. Доставка si mutlaqo tekin bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Faqat naqd pul amal etadi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Keyin yangi chiqqan modellarimiz bular. Gel, qaysi variant? Gel, tanishtir. Hozir shogirdlarimiz, ya'ni qo'shib beramiz yanına bir shogird, xudo xohlasa. Modelidan bo'ladi, dizayn четкий bo'ladi. Keyin жидкий tormoz bo'ladi. Arkasına bemalol yuk tashish uchun qulayliklar yaratilib berilgan. Kelaverasizlar, obunachilar. Так, kan o'zim sizga batafsil tushuntirib o'tib ketaman. Texnikamiz 8 soat bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Bort размер i 1,60 1,10 bo'ladi, eslab qolinglar. Keyin ramamiz сплошной rama bilan jihozlangan. Сплошной rama bo'ladi. Skymax firmasiga tegishli bo'ladi. Eng sifatlisi Skymaxdan bo'ladi. Hozir buni budjetli variantdan uni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Akkumulyatorlar litiyondan qo'yiladi, ko'zlaringizdan ko'p beriladi. 100 kilometrdan 150 km bemalol bosib o'tib ketadi texnikamiz. Miyasi aytkalman. Miyasi Skymax, miya Skymax motor o'zini yozib qo'yibdi, ko'rsatib o'tib ketdi. Motordan miya. Skymax miya, Skymax motor bilan jihozlangan bu texnikamiz. Chipdan yana mo'ljallangan. Xohlasangizlar tablo bir deysizlar, chip yanadi, xohlasangizlar yana bir deysizlar, o'chadi. Bu chip yangi modellarga qo'yiladi faqatgina. Aynan Skymaxda bo'ladi. Hozir budjet variantlarimizdan bu ham ko'rsatib o'tib ketaman. Bu Skymaxda eng original texnika bo'ladi. 2026 yil model bo'ladi. Свежий texnikamiz bo'ladi. Ishlab chiqarib turibdi. Щит ni avtomat bilan jihozlangan bo'ladi texnikamiz. Замыкание biraz bo'ladigan bo'lsa, indamay avtomat tashiydi. Undan keyin texnikamizda o'zida datchik qo'li, 6 dona datchik qo'l bilan jihozlangan bo'ladi. Motor datchik qo'li, bu baquvvat datchik qo'l bilan jihozlangan. И motor обмотка si 3 qat. Bir qat, ikki qat emas, ya'ni to'rtlik обмотка ni 3 qat bo'ladi. Texnikamizni bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Naqd navosi 11 million so'mdan 13,5 million so'mdan bor. Xarid etishlaringizni o'zlaringiz kelib talab olaverasizlar. Zavodlari Skymax eng originali bo'ladi, hujjatlisi bo'ladi. Motor 1800, miya 1800 bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz, 6 akkumulyator bo'ladi. Akkumulyatori litiyondan bo'ladi. Keyin bizada Bars modelimiz bor. Gel ko'rsatib o'tib ketamiz. Barslarimiz qani? Bu tarafda bo'ladi. Ey mana shu. Oldimizda turibdi. Bars variantimiz bor. Arzonroq texnika bo'lsin desangizlar. Skymax bilan sifati endi denglashilmaydi. Hurmatli obunachilarimiz, Skymax ba'zi brending mahsulot. Bu texnikamiz narxi arzonroq, narxi 13 500 ming so'm. Desangizlar ham kelishib beramiz xudo xohlasa. Qo'shar ham bo'ladi, 1800 motor miya bo'ladi. Sizlarga ikki xil texnika ko'rsatib o'tib ketaman. Bunda Skymax. Bu texnikamiz 16 million 500 ming so'm. Nima narxi qimmat degan savol bo'ladi. Akal mana ishtirisiga bir to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. O'tir, o'tirar. Turma, o'tir. Turma, o'tir. Yani kim Lozimboy gel mana. Gel Gel. Gel. Min seveti götürelim. Sen min oldina. Min salatına. Min, min. Min aşağıda min dur. Min. Ha yanam kim bu? Ha. Hiraka. Sen sen. Sabatinden bir adam gördüysen beni. Sabatinden bir adam gitarın texnikayla işi bo'ladi. 1, 2, 3, 4 adam bilan 5 adam bilan harakatlanib turibdi. Bemalol omonatini qarang. Ya. Maybuk sistem bo'lib turar. Maybuk bo'ladi, maytafon, saytafoni bo'ladi. Rahmat hammaga, bo'ldi, tushaveringlar. Maybuklar keyin amortizator bilan jihozlangan bo'ladi. Amortizatorlari bunda risol bo'lmaydi, yo'q. Daha gördün mü? Massaj gerekmi sana? Şundan birini alasan, şart çekinebilirsen. Xudo xohlasa bu Maybukimiz ham tayyor sotuvga mavjud. Tez tayyor tutlardik. Narxi 6 million so'm, 11 million so'm alın tayyor sotuvga mavjud. Keyin bizda Skymax'ni tushuntirib kerak, to'g'rimi? Bunda Skymax'imiz bunda tayyor turibdi. Şimdi az ikisinin arasında farkını tushuntirib o'tib ketamiz. Bam muraviy, bam muraviy. Buni narxi 13,5 million so'm, buni narxi 16,5 million so'm, 3 million so'm. Nima uchun? Nima uchun 3 million so'm farq etib turibdi? Savolga javob beramiz. Bu borti past ham bor, bu borti baland bo'lgani uchun emas. Birinchidan bunda Skymax, motor Skymax niye? Motorda 2000 watt o'zini yozib qo'yibdi. Hop, 72 volt 2000 watt. So'ng bilkasini ham yozib qo'yaman bo'ldi shu. Endi buni motorni yaqinlashtirib 1800. Ko'rinish jihatdan motor ustidan aylangan. Dur, zadni uraman, dur. Motorning ustidan ko'rsak, yozuv bo'lmaydi, ko'rinishi Skymax motoruna o'xshaydi. O'xshaydi, lekin arzonroq. Miyasi ham ko'rsak, ham bunda yana bernamas ko'pgina 1.8 kilovat. Sifati zo'r texnika, 1.8 kilovat. Endi Skymax'nikini ko'rsatamiz. Hozir ko'p farqini tushuntirib beraman sizlarga. Nerdan xarid etishlarsam, shu sifatini qarab xarid etinglar. Bular yana buni logotipi boshqa taraflar ham bor. Tayyor, gel mana ko'rsatib ketamiz. Og'ayimlar ballabayni, açsanız qarab beradilar. Mana gel. 2 kilovat. 2 kilovat o'zini yozib qo'ydi. Skymax. Bunga qarang. Miyasi ham Skymax, motor ham Skymax. Bu yenilanmagan, original bo'ladi. Keyin zadnimiz 11 volt. Shpilcha zadnimiz emas, 11 voltli katta zadnimiz. Bularımızda sal nozikroq polosi bo'ladi, shpilcha zadnimiz bo'ladi. Farqlari mavjud bo'ladi, hurmatli obunachilar. Shuning uchun harakat qilsakda sifatli texnika harakat qilinglar. O'ylarsan mulk bu qasim. Ya'ni sizlardan keyingi bolalar ameylasin texnikani. Akkumulyatorlar bo'ladi, litium akkumulyator bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. -40 gradusning akkumulyatori muqqatmaydi. Bularımızda 85'lik, 90'lik gelo akkumulyatorlar duradi. Bularımızda Xitoyning original, bularda 68'lik o'zining original akkumulyatorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Buni borti pasti va borti balanti bor, tayyor sotuvda mavjud. Bu 60'larimiz yana 1 tonnalik 800 kiloluk variantlarimiz, 800 kilo 1 tonna bemalol bosadigan vaziyatda tayyor. Bundan yana bu Bars'ın 34 milyonluk variant ham mavjud. Bunu ham ko'rishingiz mumkin. Skuterlarimiz 3 milyon so'm, 3 milyon 800 ming so'm, 4 milyon 300 ming so'm, 5,5 milyon so'm Skymax'ın orijinal skuteri, brend vaj. Sifatli brend vaj bo'ladi. Na, Skymax'da da kiltilab tashilma. Faqat Skymax'da da chip bo'ladi. Belgin variantlarida chip bo'lmaydi. Faqat Skymax'da chip bo'ladi, mana. 5,5 million so'm, 3 oy рассрочка ham, qarzini ham beraveramiz xudo xohlasa. MIBdan qarzdorlik bo'lmasa, penya to'lanmayotgan kredit bo'lmasa, bemalol kelib qayta ketishlaringiz mumkin. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, bir skuteri, bir dona katta sovet qo'shib beramiz. Gel. Belarus Aysuda Sabek. Yine. Yine. Discovery tormozi o'rtasi yo'qi bor, o'rtasi bori bor. Farqi yo'q. Любой birini olishingiz mumkin. Bir skutera, Skymax ishining skuterini bir donani tekin qo'shib beramiz mutlaqo tekin. Bak bunu gösterdik. Keyin gel sport bike'larimiz. Tayyor sasuna mavjud. 250 kuboklar mavjud. Tarifda 250 kubok karbürator injektor mavjud. 21 million so'mga 29 million so'm oling bor. Bu karbürator bo'ladi. Kawasaki replika variant bo'ladi. Pultan bo'ladi. Tayyor sotila mavjud. Bir pasportdan kreditlar chiqadi. Xohlasizlar, 30% to'layapsizlar. Qolgan qismini 3 oy, 6 oy, 12 oydan gaplashaveramiz, kelaverasizlar. Katta skuterlarimiz, bu skuterlar xo'jayini bo'ladi, bular. Skymax firmasiga tegishli, saka diska bilan jihozlangan support tormoz bo'ladi. El dizayni boshqacha variantlar ham bor. Bular ham tayyor sotila mavjud. Agar 200 odam pensioner bo'ladigan bo'lsa, рассрочка etib beramiz. Oyina 950 ming so'mdan bemalol to'lab yurishingiz mumkin. Ko'p yerda 1 million 150 ming so'm, bizada 950 ming so'm. Bu variantlarimiz ham, yine bu variantimiz 650 ming so'm chiqadi oylik to'lovi. Yine bu variantimiz 480 ming so'm chiqadi. Yine bu variantimiz 550 ming so'm chiqadi. 420 ming so'm chiqadi. Ishlagan odam pensionerga beramiz. Banksiz, penyasiz, foizsiz рассрочка etib beramiz. Yo'q desangizda ishlamayman, lekin qo'lda bir 1 million, 1,5 million bor desangizda, kelsangiz u ham gaplashamiz. 3 oy, 6 oy, 12 oydan xudo xohlasa tayyor mavjud. Bularımızdan mavjud muraviylarimizdan 3 oy oldin yetmagan qismidan turib berib bilamiz. Xudo xohlasa kelsangizda bo'ladi bemalol. Misol 5 million so'm pulim bor uka. 3 oy oyma-oy bo'lib bersak man qolgan qismida desangizda bo'ldi beramiz xudo xohlasa. 5 million so'm bu odamga muraviy mindirib turibmiz xudo xohlasa. Bu benzinli muraviyimizni skidga qo'yib beraman. 21 million so'm. Bam 21 million so'm. 200'lük motor ikkisi ham radiator antifriz bo'ladi. 2 metre 1,40 bo'ladi. Bo'ladi. 21 million so'mga 2 nakal bemalol kelishingiz mumkin. Kabinkalarimiz yashil variantlar, ko'k variantlar 1000 dollardan beri beramiz. Yasasizlar akkumulyator qo'yilman, gözlashdan akkumulyatordan qo'yib taxlab beramiz. Skuter zaxiralarimizda turibdi, skuterlarimiz ko'p. Yanda zuborchasi yetib turibdi skuterni elni olib. Orqadan o'rganibmiz axir. Ava. Shagird. Kommentariyada endi giring bo'lib ketadi ishkingiz ham. Garantiya. Skuterlarni. Skuterlar xo'jayinlar chiqib turibdi. Skymax'dan cho'ntak modelining yangicha varianti, xudo xohlasa. Trisikl olmoqmiz, trisiklarimiz ham tayyor mavjud. 1.60likni xo'jayini bo'ladi, 13 million 500 ming so'm. Akkumulyatorlar 200 km yurishga mo'ljallangan. Desangizlar, xudo xohlasa, eldan 5 million beranglar, 8,5 million so'mdan 3 oy deb beraman o'zim. Trisiklarimiz 7 million so'mdan boshlaydi, 8,5 million so'mdan bu variantimiz mavjud. Xohlasizlar yuk qatnam bo'ladi, xohlasizlar odam qatnam bo'ladi. Odam mindiradigan bo'ladi. Katta variantimiz 9 million so'm, 11,5 million so'mdan bularimiz ham tayyor sotila mavjud. Bularimizni aynan assortimentlar ham ko'p, hozir yana bir konteyner tushiramiz xudo xohlasa. 5,5 million so'm 6 akkumulyatorli varianti, 6 akkumulyatorli sifati zo'r varianti 6 million 500 ming so'm. Eldan 1 million 2 million so'm bersangizlar, aynan gaplashamiz xudo xohlasa. Bunda aynan Skymax'ning full varianti 3 odamga mo'ljallangan. 3 odam indamay tortadi. 5 yulduz diska bilan jihozlangan saka diska. Suyetlarni 3 yil garantiya beriladi. Ish suyeti o'chmasligini, yonmasligini, polni garantiya, endi yonmasligini ya'ni oqarib ketmasligini. Suyet o'zgarmaydi, shu turishida turadi. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Yangi chiqib turibdi xudo xohlasa. Yana trisiklarimiz o'tilyapti. Hozir bu skuterlar tushibdilar. Trisiklarimiz ham tayyor. 100% zuborcha bo'lib chiqib turibdi. Trisiklar million xil varianti bor. Onda bor, bir silinderli bor, ina bunda bor, ina yangi modeli. Tovar ko'paygan, assortiment ko'p, narx-navo arzon. Podarkaga keladigan bo'lsak, xudo xohlasa 20-iyundan boshlab hamma bir-bir velosiped bemalol tarqatib turibmiz. Bir texnikalarda bir velosiped berib turibmiz xudo xohlasa. Yalnız zborkamiz. Zborkamiz. Sal pasaytirib ber. Futbolkani kiyinglar. Yangi kiyma futbolka. Mag'al. Dur. Yangi model Skymax'larimiz, texnikalarimiz, yangi avlod eng full variantdagi texnikalarimiz hali sotib yetib kelmagan. Respublika bo'yicha sotuvda yo'q modellarimiz tayyor sotuvda, xudo xohlasa ertangan chiqadi. Ya'ni 3-iyuldan sotuvda bo'ladi. Bemalol kelib ko'rib xarid mumkin. Benzinlimiz, Skymax'imiz bular. Bu model yo'q edi, yangi modeli. Bu modelni ishlatilmagan edi hali. Bu reduktorlar quyma so'yan bilan jihozlangan. Narxlar siz kutgandan ham arzon texnikalarimiz. Hurmatli obunachilarimiz, kelishlaringiz kerak, ko'rishlaringiz kerak, xudo xohlasa. Hammaga kelishib arzon berib turibmiz. Так, Sasha aka, kecha chiqardik aytsam, to'g'rimi? Xudo xohlasa ikki texnikamiz Toshkent Lu брат tomonidan chiqadi. Toshkentda bir oy yurib keldingizmi? Toshkent Lu bo'lib keldingizmi keyin? Xudo xohlasa. Так, akkumulyator Skymax'ning original akkumulyatori. Eng sifatli akkumulyator ishi bo'ladi. Kupay 68lik Xitoyda 58-68 akkumulyator chiqadi. Boshqacha akkumulyatorlar ishlab chiqarilmaydi. O'zimizda chiqadi boshqa modellar. Shtrix kodli varianti bo'ladi. Akkumulyatorning original akkumulyatorda gel ko'rsatib o'tdik. Ichida telefon nomeri, elektron adresi to'rttasidan mo'ljallangan. Ichkarasida zaryadga qo'yish kerak. Icha voltaning akkumulyator diklanadi. Inanib ko'rib o'zini. Ko'rdingizmi? Eng original akkumulyator har birining ustida shuni shtampi bo'lishi kerak. Shart va zarur bo'ladi. Tamam, bir minut tur baba, bir minut tur. Keyingi masala, ustida shtrix kodi bo'ladi akkumulyatorning. Korobkasida. Keyin bunda elektron sayti, telefon nomeri bundan bo'lishi kerak. Bunda yozib qo'ydi. Eng sifatlisi Kupay bo'ladi. Akkumulyator oddiy olaman desangizlar, mish akkumulyatorni har tavsiya qilaman. Sotuvda tayyor mavjud. Bor. 800 000 so'm bir donasi, kelasizlar, xudo xohlasa undan saqlab berib turamiz. Bu tirsiklarimiz mana сборка jarayonida. Так. Bunlar bilan romlar turibdi. Xudo xohlasa bular ham tayyor tez arada chiqadi. Bizlar ham xudo xohlasa ikkinchi etajini boshlashtirib oldik. Bu yerda 200 dollardan 20 ming dollardan bo'lgan nechik sport bayki bormi, skuteri bormi, nechiki bo'lsa hammasini xudo xohlasa bosib qo'yamiz. Свет larni qara xushro'yi. Ina bunda originalda ishining bilkasi bo'ladi ina. Hujjati bor texnikani. Hujjatli texnika deydik, aynan pasporti bor texnika ishi shu. Shu pasport shu. Shu azim bo'lmasa ertaga sizlarda muammo bo'ladi. 3 odam harakatlanishini hujjat yozib beramiz. To'g'ri. 3 odam harakatlanishini hujjati tayyor chiqib turibdi bor. Keyingi masalamiz. Bizlarda nomimiz qoldi. Orion сборка miz qoldi. Uni ko'rsatib o'tib ketamiz. Oqshomdan keyin konteynerimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Yangi model Support tormozli, дисковой. Uxlab qolmadingmi? Yo'q. Yaxshi. Endi o'zim hazilkashman, hurmatli obunachilarimiz. Hazillatib gaplashib turaman. Bundan arzonroq texnika so'ramiz uchun Skymax'ning boshidagi variantlari 12 million so'm. Ko'p odam texnika bilan texnikani farqina bormaydi. Shuning uchun sizlarga tushuntirib o'tib ketdim. Bu yerda 40 xil modeli bor. 40 xildan ko'rsatib o'tib ketishimiz uchun bizlarga bir kun vaqtimiz ketadi. Ya'ni bu serial bo'ladi. Biza kunda sizlar yarim soat 40 minutlik video qo'yib berishimiz kerak. Buni yuraver. Yarim soat 40 minutlik video qo'yib berishimiz kerak. Lushshozda qisqa va londa o'tibmiz. Qisqa va londa. Счёт справка bo'yicha qarang, xodimimiz счёт справка chiqib hammasini. Skymax'dan 100% hammasini. Счёт справка lar 100% hammasini beramiz. Boshqacha variantlar chiqmaydi, to'g'rimi? Murat, Skymax'dan boshqasini chiqam chiqmaymi? Hozircha yo'q. Skymax'da chiqadi только. 100%. Eng sifatlisi Skymax'dan bo'ladi. Tricycle'larimiz. Ikki odam mo'ljallangan sal boshqacharoq dizayn. Mana bu yangicha dizaynli varianti. Bunda kattasi bor. Keyin unda o'rtachasi bor. Keyin bunda bir dona kran varianti bor. Kim kelib xarid desa xarid etaversin, ko'rsin, bir dona kran texnikamiz. Akkumulyatorlar qo'yma, akkumulyatorlarni ko'zlashdan qo'yib beramiz. Chip bilan jihozlangan 9 million so'm sotilgan 7 million 500 ming so'm aytib beramiz. Kelib ko'rib xarid etib ketishlaringiz mumkin. 7 million 500 ming so'mni bemalol ichingizda доставка lar bilan aytib beramiz. Buna tricycle'larimiz yana. Tricycle'lar tayyor sotuvda mavjud. Tayyor ham bor, korobka ham bor, xudo xohlasa. Hozirda korobkani saqlab beramiz. Bayklarimiz ham bunda turibdi. Xohlasa sizlar korobkani, xohlasa sizlar tayyor. Bu yerda 400 куб bor. Keyin bayk bo'yicha bularni sotgandan keyin bayk oldirmaymiz, sotmaymiz ham. Ayrim sabablarga ko'ra jamoa bilan, komanda bilan kelishgan holatda shu qarorga keldik. Nima qiladi foydani bizlarga kerakmidi? Foydasi yaxshi, yomon emas, lekin sotmaymiz shu texnikani. Bunda Shilva akkumulyator bilan jihozlangan tricycle'larimiz eng original akkumulyator bo'ladi. Skuterlar ham eng original akkumulyatorlar qo'yib bizlarga saqlab beriladi. Bunda mana vasabetlarimiz yotibdi, bu vasabetlar sizdan chiqib turibdi. Hurmatli obunachilarimiz, vasabetlar bemalol kelib ketishlaringiz mumkin. Bir texnika, bir vasalik mutlaqo bepul qo'shib beramiz, xudo xohlasa. Так, bu yerda сборка miz yetib turibdi. Bir partiya chiqdi, yana bir partiyasi kirdi. Yangi modeli. Задний sini ko'rsatib o'tdik. 11 volt. Oddiy задний emas, 11 voltli eng baquvvat задний bilan jihozlangan. Bu доставка ni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu variantdagi texnikamizni zarna tushdi esa. Bu variantdagi texnikani задний shundan bo'ladi. Shuning uchun Allohning qilmoqlar eng sifatli harakatga olishni tavsiya etamiz. Mana arzon qiymatlar, hurmatli obunachilar. Sifat bilan akkumulyator bo'ladi bular. Bunday holat bizlar ko'p kuzatiladi. Endi bizlardan emas, boshqa narsaga harakat qilganlar akkumulyator 3 oy yurdi, 5 oy yurdi degan muammo bo'ladi. Shuning uchun sifatini harakat qilinglar, ko'ringlar, qisqanmanglar. Hurmatli obunachilar, eng asosiysi eskitdan brend mahsulot harakat qilishni tavsiya etamiz. Ya'ni har kunda har xil logotip bilan chiqib ketgan texnika emas, eskitdan keladi. Masalan, Skynox 6 yillik tajribaga eng sifatli texnikalardan biri. Bunda bir доставка, bunda tritsiklimiz, bunda skuter, bundan bir skuter, ondan bir skuter. Доставка larimiz 24 soat ichida hammasini bartaraf etib beramiz, xudo xohlasa. Bunda bir mashinamiz, bunda bir, bunda bir. Yana bir mashinamiz 7 o'xshaydi, 14 ta yana. Yana bir dona changaramiz bor, u yuklab ketgan xudo xohlasa. Доставка larimiz bu amalimizni hammasini Üstüne 3'ten 4'ten var. 3'dan 4'dan доставка bo'lsa, bemalol ish bola murojaat doirasida доставка lar shu bola javob beradi. Так. Yanda bu skuterimiz, ustoz sotilganmi? Bu skuterimiz ham sotilgan, ondan bir skuter bor sotilgan. Skuter ham savdosida mavjud bo'lib turibdi, bemalol kelishlaringiz mumkin. Так, ayabing nelar bor keldingiz? Ishqilib mutlaqo bepul любой yerga hurmatli obunachilarimiz boradilar, sizlar topshiradilar, videosini olib, bizlar mijozni roziligini videolarni tashlab boradilar. Bemalol kunlaringizni to'qatinglar. Yaratning boshida tushirib ketaman, ko'chaning boshida tushirib ketaman degan gap so'z yo'q. Dik eshiklardan olib borib tushirib, toqlab, tushuntirib, yedatib ko'rsatib, keyin qaytib keladilar, hurmatli obunachilarimiz. Доставка laringiz bizning bo'ynimizda, ya'ni qirchilmayin, tirtilmayin, o'z holatida borishini biz ta'minlaymiz. 24 soat ichida доставка etib beramiz. Endi biz pizza доставка etamiz, bilasizlar, yo bo'lmasa boshqa vaz skuter, muraviy доставка bo'lgandan keyin buni kirishki boshqasi bo'lsa biz javobgarmiz. Bu yana boringcha. Bir texnika, bir skuter доставка ga ketib boradi, hozir buni boylab, kordon o'rab, специальный saqlab keyin ketadi. Mana ikki skuter yuksam, yana taxtani qo'yib, ham muraviy ham shikast etilmaydi, ham bunga shikast etilmaydi. Shofyorlar topshiriladi, shofyorlar ham taqlab olib borib beradi, hurmatli obunachilarimiz. Доставка dan muammo emas, xudo xohlasa, eshiklardan без проблем boradi. Dokument tarafidan ham muammo emas. Skymax'ning hammasini dokumentini, hujjatini taqlab beramiz. Так, bizlar hamma videomiz olamda, to'g'rimi? Hammasi taqmi? Asan tutgan hurmatli obunachilar, yangi modeldagi benzinli texnikalarimizni xudo xohlasa tez orada joylab boramiz. Поддержка etib, xudo xohlasa endi aytganimdek kommentariy o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. 1 avgust kuni, 1 avgust kuni bemalol ishi video orqali bir skuterni, bir katta sovetni, bir kichik mutlaqo tekinga beramiz, xudo xohlasa. Kommentariy o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'rashamiz. Hammaga katta rahmat e'tiborlar uchun bir подписаться bo'lib qo'yishni yodlaringizdan chiqarmanglar.